Meni kechir. Men uchun qayg'urma, xo'jayin. Hammasi yaxshi. Ishxonada o'tirganimda bir xabar keldi va men bir xato qilganimni bilgandim. Yo'q, biroz meni eshitdim, barchasi joyiga tushgan. Tashvishlanma, hammasi yaxshi. Shundoq ham hammasini eplolmayotgandim, ham o'qish, ham ish. Bular men uchun ham og'irlik qilayotgandi. Senga ham oson tutmayman, o'zingni qiynama. Bu yerda nima bo'lyapti? Jo'g'i haydaldimi? Mijozlardan biri kompaniyaga xabar jo'natibdi. Nima uchun? Bilmadim, faqat Jo'g'iga shikoyat tushgan. Aslida Jo'g'i bu yerdagi eng yaxshi ishchi edi-ku. Yo'q. Hamma ayb o'zimda bo'lgani aniq. Xush kelibsiz, qanday yordam bera olaman? Xola, shu vaqtida noz qarashma qilishni qachon boshlaysiz? Nima haqida gapirayotganingizni tushunmadim. Yana xola ham emasman. Biz seni ko'rdik. Bir nimadandir xursand bo'lib, labingni o'rdaknikidek cho'zib, boshqa ishchining yonida aylanib yurganding. Biz hammasini ko'rdik. Biz bilan shunchaki birga ishlaymiz. Keyin labimni o'rdaknikdek qilmayman. U o'zi shunday. Buni valdrashini qara. Birga ishlaganingiz uchun hech yonidan ketmas ekansiz-da. Nima? Mayli, sabab bilan bo'lsa, ishlashing mumkin. Kechirasiz? Hey, ketdik. Qo'rqinchli. Aytishlaricha sarxush bo'lib, o'zini chiroyli ko'rsatishga harakat qilarmish. Bu yolg'onligi aniq edi. Esankiraganim rost. Lekin alkogoldan emas, uyqusiraganimdan edi. Shunday ekan, ular bilan o'zim gaplashaman, uzr so'rayman. Lekin eshitarmikan? Ayyorligini qarang bularni. Qo'yaver, qandayligimni hamma biladi-ku. Agar bu yerda ishlashda davom etsam, Dong Xunni boshiga balo bo'laman. Uf, bundan buyog'iga endi seni ko'ra olmaymanmi? Yo'q, andisinda kelib turaman. Unday bo'lsa, xayrlashuv ziyofatini uyushtiraylik, maylimi? Kerak emas. Bu nishonlaydigan narsa emas. Yo'q, yo'q, xayrlashuv ziyofati zo'r bo'ladi. Hammamiz birgalikda ovqatlanishga boramiz. Jo'g, sen mishni xohlaysan. Bemalol aytaver. Aslida bir narsa yeyishni xohlayman. Yegin kelgan narsa haqiqatdan shumidi? Ha, albatta. Ularni juda yaxshi ko'raman. Shokoladlisdan so'ng. Ular juda ajoyib va yoqimli. Voy, sizlarni. Ular juda yoqimtoy. Sizlarni hozir yeyman. Ular shunchalik yoqimli ekan, nega yeyapsan? Nega g'alati narsalarni yoqtirasan? Nega unday deysan? Ular juda ajoyib. Sen ham kelibsan-da. Ha, Jo taklif qildi. Ha, uni men taklif qildim. Biz birga sutalashgan edik. Seni kelmaydi deb o'ylagandim. Sen ham achiq yolasanmi? Ha. Lekin buni ham olib keldim. Bo'lsa, xuddi yosh bolasan. Hatto achiq ham yolmaysan. Aslida sen bolasan. Jo, men unday emasman. Achiqdan so'ng har holda sut yoki suv ichmayman. Qarab turing. Xo'sh qalay ekan? Suv, suv bering, suv, suv. Hey, bu meniki. Shubhalar chiqmi, men ham yeb ko'ray. Jungsubin, yig'layapsanmi? Bu shunchaki ter. Sen ko'zing ham terlaydimi? Bolalar, biror bir o'yin o'ynaylik. Ajoyib fikr, hamma barmoqlarini ko'tarsin. Oz bo'lsa-da yig'lagan bo'lsangiz, barmog'ingizni tushiring. Bu ter edi, dedim-ku. Do'kon xo'jayini barmog'ini tushirsin. Jingalak sochlilar barmog'ini tushirsin.
Shevada gapiradiganlar barmog'ini tushirsin. Bo'yi mendan pastlar barmog'ini tushirsin. Jinsi kiyganlar barmog'ini tushirsin. Soati borlar barmog'ini tushirsin. Bugundan keyin soat taqaman. Sen nega barmog'ingni tushirmading? Bu soat emas, bu Apple Watch. You know? Bu soat dekku, tushir. Jo, bu soat emas, bu ajoyib narsa. Shunday bo'lsa ham. Xo'sh. Hammamizda bitta barmoqdan qoldi. Kimda savol navbati? Bu yerda. Kimdir sizga yoqsa? Barmog'ingizni tushiring. Bu nimasi? Say hello atim inzergonego to tashi shijakdenin haru. Hissiyotlar do'koni.